Ehtiyot bo'ling, eshiklar ochiladi. Keyingi bekat Toshkent temiryo'l texnikasi muzeyi. Ochiq osmon ostidagi muzeyda temiryo'l transportining ajoyib to'plamlari mavjud. Bu yerda namoyish etilayotgan transportlar o'nlab yillar mobaynida Markaziy Osiyoda va undan tashqaridagi temiryo'llarda muntazam qatnovlarda faol qatnashgan. Biz bilan sayohat qilishga tayyormisiz? Qani ketdik. Muzey eksponatlari Rossiya, Chexoslovakiya, Germaniya, Polsha va AQSh kabi mamlakatlarda tayyorlangan. Poytaxtimizning markazida Shimoliy vokzaldan uncha uzoq bo'lmagan joyda Toshkent temiryo'l texnika muzeyi joylashgan. Ushbu muzey Markaziy Osiyo temiryo'l tarixining 100 yilligi munosabati bilan ochilgan. Temiryo'lning O'rta Osiyo tarixi kichik muzey uchun bir nechta eski vagonlar jihozlangan. Bu yerdagi poyezdlarni yuqori qismiga ham chiqishingiz mumkin, faqat ehtiyot bo'ling. For a bit of some queer, but these nigga bitch let me deal, yeah.